İslam poklik dini. Poklik ise imandandır. Mukaddes dinimiz poklikni ve azadelikni yüksek derecege kötergen. Çünkü poklik bölmese bandani ibadeti hem kabul bölmeydi. İslam'da barcha ibadetlerinin kabul bo'lishi uchun insonning bütün tanesi, kiyim başı ve hatta ibadet joyi ham pok bo'lishligi şart. Dinimizde insonlarning hamma sohada toza, pokiza bo'lishlarga alohida e'tibor berilgan. Asrlar osha shakllangan xalqimizning o'ziga xos qadriyati hashar tufayli chor atrofni, ko'cha va guzarlarni har bir xonadonni tartibga keltirishga go'zal an'anaga aylangan. Haqiqatan ham keksalarimiz bu xususida har kim o'z uy atrofini toza tutib, butun shahar pokiza go'zal bo'ladi deb bejizga ta'kidlashmagan. Har bir hudud toza va ozoda saqlansa, daraxtlarga shakl berilsa, chiroyli gullar ekilib, saramjon sarishta tutilsa, shubhasiz butun yurtimiz go'zal, obod, chiroyli maskanga aylanadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ham hovli va uy joylaringizni ozoda tutinglar, poklik iymondandir deya bizni poklikka chaqirganlar. Qolaversa poklik, ozodalik bor joyda Allohning barakasi, duolar qabul bo'lishligiga bir ko'rinishdir. Shu bois ham nafaqat hovli joyimizni, balkim ko'chamiz, ishxonalarimizni hamda o'zimizni yashab turgan ko'cha, xonadonlarimizni chiroyli ozoda saqlashlikka tirishligimiz, jiddiy jahd qilishligimiz har birimizning chiroyli vazifamizdir. Alloh taolo Qur'oni Karimda shunday marhamat qiladi. İhsan, yaxshilikning mukofati faqat ihson yaxshilikdir dedi Alloh taolo. Ushbu oyatda inson kimgadir yaxshilik qilsa, unga albatta yaxshilik qaytadi va uning yaxshiligi mukofati jannat ekanligi ishora bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni ko'p hadisi muboraklarda siz bizlarni poklikka targ'ib qilganlar. Oysha roziyallohu anha onamizdan rivoyat qilinadi. Nabiy akram sallallohu alayhi va sallam pok bo'linglar, zero İslam pok dindir ve faqat pok kişiler cennetke kirurlar diye merhamet kıldılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den başka bir rivayet hadis-i şerifte bir kişi yolda keti yatıp tikonlik şok şabbege kuzu tüştü ve Allah'a kasam ki eğer şunu olmasam birorta Müslümanga zarar beredi deyip bunu alıp taşladı ve Allah Ta'ala şu işi sebeplik uning gunohlarini kechdi. Butun jahonga o'z ta'limoti bilan ma'lum va mashhur bo'lgan ajdodimiz Bahouddin Naqshbandiy hazratlari kechalari turib, o'tgan ketganga halol beradigan narsalarni yo'ldan olib tashlar ekanlar. Mana shu ishlari tufayli Alloh subhanahu va taolo u zotni shunday oliy maqomga nasib qildi. Xulosa o'rnida shuni aytishligimiz kerakki, bahor yasharish faslida turibmiz. Bundan sizi biz chiroylik, unumlik foydalanishligimiz kerak. Xonadonlarimiz, ko'chalarimiz, yurtimizni ozodalikka qanchalik chiroyli harakat qilsak, chiroylikka chiroy, obodligi obod bo'ladi va duolarimiz ham Allohning oldida ijobat, darajamiz ham baland bo'ladi inshaalloh.